qahramon Go-Zing o'lishidan oldin ustoz Yang Go-ning samoviy qilichdan ikki oilaviy qurol, samo qilichi va ajdar tig'ini yasab berdi. Shundan buyon ushbu merosni olish uchun kurash davom etadi. Ko'p qon to'kildi. Oltin qirol oxirgi bo'lib tig'ini qo'lga kiritdi. Ustoz Chung-Kun uni tig'ni olish uchun 100 nafar kungfuchilarni o'ldirishda ayblab ko'r qilib qo'ydi. Si Sun va Jang Chuisan aka-uka bo'lishga qasam ichdi. Chuisunlik Chuisan va In Su Su jang dunyosidan muz olov oroliga qochib ketishdi. In Su Su o'g'il tug'ib berdi. Unga Jang Wuji deb ism qo'yishdi. Yangi kung-fu ustosi. Birinchi qism. Jang dunyosi merosi ajdaho tig'i. Kim uni egallasa dunyoni egallaydi. Afsonaga ko'ra, ikki qurol orasida buyuk sir yashirin. Kim bu sirni ochsa, jang dunyosi sohibiga aylanadi. Dada, oya, sizlar aqllisiz-ku. Shu sirni ocha olmadingizmi? Bu sir ochilmasligi kerak. Aks holda jang dunyosida falokat yuz beradi. O'g'limiz katta bo'lib qoldi. Katta yerga qaytish vaqti keldi. Aka. Wuji 15 yoshga kirdi. Hademay ustozimning tug'ilgan kuni. Wujini Wudanga qaytarmoqchiman. Tug'ilganidan beri oroldan chiqqani yo'q, hech narsani ko'rgani yo'q. Ongi o'sishi uchun borgani yaxshi. Shunda yo'l tutmoqchiman. Aka. Yang dunyosi ahli munosabatlarimizni bilishadi. Ehtiyot bo'l. Keyin Wudang tog'iga yetamiz. Wuji dunyoni ko'rish kerak. Orolda umrini o'tkazishi noto'g'ri deb o'ylayman. Oyi, oyi, turing. Yig'lama. Unga nima bo'ldi? Oyim uxlab qoldi. Uyg'ota olmayapman. Oyichon, oyi. Senga bir narsa berayim, ha? Bu senga. Rahmat, akajon. Oyi, turmaysizmi? Oyim uyg'ondi. Qattiq yaralandingmi? Og'riyaptimi? Qani, ehtiyot bo'lib o't. Gunohing kechirildi. Aybingni yuding. Rahmat ustoz. Qizingga o'zim qarayman, Jiruo. Ruhing orom olsin.
Vudang tog'i. Ustoz Jang Sangfen. Bugun men 100 yoshga kirdim. Kerak siz zulmdan saqlanishga yordam bering. Oyi, nega dadamni ko'pchilik qidirib yuribdi? U bilan munozarali ishlari bor emish. Lekin bu bahona. Aslida ularga amakingdagi ajdaho tig'i kerak. Kutilmagan tashrif. Xush kelibsizlar. Barchangizni Vudangda qutlash men uchun sharaf. Tug'ilgan kunimni nishonlashga kelgandirsiz. Uzoq yo'l yurib qorningiz ochgandir. Vudangdagi kechki ziyofatga tashrif buyuring. Qo'rqib ketdingmi? Jangsusang bizga Sisun qayerdaligini aytmaydimi? Qo'rqoq. Qani ayta qol. Sisunga tuhmat qilishgan. Cheng Kung shunday qilgan. Sizlar buyuk sekta a'zolari qasos talab qilyapsizmi? Lekin aslida ajdaho tig'i uchun kelgansiz. Sisun va Insu Sun shaytonlar sektasiga mansub. Ular bilan til biriktirib, qolgan 6 sektaga zarar qildingiz. Bugun tavba qilishingiz mumkin. Agar Sisunni o'sha shayton ayoldan ajralishga undasanglar, ehtimol seni af etarmiz. Siz adolat va yovuzlik haqida gapirishga nomunosibsiz. Ay, chuysan, behurmatlik qilma. Bunday keskinlik yarashmaydi. Chan Sinjay, sen Chang Chung Sangni tarafini olyapsanmi? Zolim bo'lmaslik kerak, Meijue. Ko'z o'ngimda katta bo'lgansan. Fe'lingni yaxshi bilaman. Bugun yuzga kirdim. Iltimos, hurmatimni joyiga qo'y. Bunday qaysar bo'lish kerak emas. Lekin agar xotirjam gaplasha olmasanglar va majbur qilsanglar, mehmonlarni qabul qilaman. Kimsizlar? Biz bilan ketasizlar. Vuji, qoch! Oye! Oye! Qoch! Tush pastga, qani. Ilohiy qo'l. Aka. Akamni qo'yib yubor. Bo'lmasa uni o'ldiraman. O'ldiraman. Vuji. Aka. Ketdik. Qani? Buyuk ustoz, muzlab ketyapman. Sizlar go'yoki buyuk sektalar. Ha.
Vuji. Ular ilohiy qo'ldan zarar ko'rishdi. Ustoz. Vuldanni tashvishga qo'yishni istamayman. Yolg'iz hal qilishga ruxsat bering. Shu vaqt davomida menga yo'l ko'rsatdingiz. Oldingizda qarzdorman. Faqat bitta o'tinchim bor. Susu va Vujiga g'amxo'rlik qilsangiz. Jang Chuysan, bugun Wu Dangdan ketaman. Ukam Si Sundan o'ch olmoqchi bo'lganlar. Kelaveringlar. Iltimos, tinchlaninglar. Чуйсан! Стас! Dada. Men ketsam, iltimos yaxshi yashagin. Men uchun qasos otma.
Samo qilichi seni qo'lingda bo'lsa, ko'plab qurbonlarga sabab bo'ladi. Bugun ustozing qahramon Go Xiangga hurmatim haqqi, senga shafqat qilaman. Yo'qol. Yo'qol dedim. Hammangiz yo'qoling. Ustoz. Wu Jiangning jarohati tuzaldimi? Afsuski, hozirgina bilib qoldim, band edim. 9-chi yang quvvati 3-chi daraja risolasi Shaolinda ustozga foyda bergan. Van Kavar duosi 9 yang quvvati kitobida yashirilgan. Shaolin ibodatxonasi bizni uslublarni o'g'irlashda ayblashdi. Bizni sotqinga chiqarib, Shaolin ibodatxonasidan haydab yuborishdi. Ustozim o'limidan oldin Wu Dang talabalariga bu kitobni o'qishga ruxsat bermaslikka qasam ichishga meni majburladi. Faqat 9 yan quvvati Wu Jinni saqlab qola oladi. Ehtimol kitobni Shaolindan so'rarmiz. O'ylab ko'raman. Wu Ji Men shu yerdaman. Bu Chang Sinku. Hech kim bu yerga kira olmaydi. Onang bilan to darmonga kirgunlaringcha shu yerda qolishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. Bu yerni tozalayotganingda muqaddas kitoblar bilan tanish. Ishora berilganida oshxonaga boringlar. Yuk ustoz. To'qqiz yan quvvati. Lan Kavar duosi. Buyuk ustoz. Wu Dang talabalarga bu kitobni o'qish taqiqlangan dedi. Lekin men Wu Dang talabasi emasman. Bandmi? Buyoqqa kel, tortinma. Bo'la qol, kelaver. O'tir, o'tir, qo'rqma. Omadsiz. Ustoz senga vaqtini isrof qilyapti. Bu yerga boshqa kelma. Seni o'rningda allaqachon ketgan bo'lardim. Bitta g'or topib, o'sha yerdan chiqmay jimgina o'tir. Sen kimsan? Menmi? Bobongman. Vujji. Buyoqqa kel. T
Katta talabalar bilan urushma. Ketdik. İmkon qadar uzoqroqqa ketinglar. Vudan guruchiga sherik bo'lmanglar. Shayton sektasiga qaytinglar. Bu ayol shayton, demak sen shayton vachchasan. Meni haqorat qilaver, lekin onamni tinch qo'y. Bo'lmasa nima qilasan? Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi. Uruna. Ur. Ur. Bas qilinglar. Oye. Bo'ldi qilinglar. Yetti jarohat rahbatsa. Oye, gittik. Ustoz, ustoz. Vujji muammoga uchrabdi. Zahar yana bosh ko'tardimi? Yo'q. U barcha shogirdlarini, hatto Chinsuni ham jarohatlabdi. U Sisun uslublarini qo'llagan. Oye. Oye. Men Benho oroliga bora olmayman. Yo'q, oye, albatta yetib borasiz. Yodingda tut. Kitob bo'yicha amaking bilan maslahatlash. U aqli yordamida seni to'g'ri yo'lga yo'llaydi. Natijada bu zaharni ketkazishga yordam beradi. Men kung fu ni o'rganaman. Sizlar uchun albatta qasos olaman. Yo'q. Qasos haqida o'ylama. Qasos hech qanday muammoni hal qilmaydi. Esingda tut. Odamlarning aytishicha mishmishlar har doim ham to'g'ri bo'lavermaydi. Oliy toifa odamlar ham ayanchli bo'lishi mumkin. Sen teran ko'z bilan qara. Mana shuni unutma. Oyi. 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 Jang Vuji olov muz oraliga yolg'iz qaytib kelibdi. Si Xiang rahbarligida u Lan Kavar duolari hamda 9ta Yang quvvati kitobini o'qiy boshladi. Vuji toki zahar ketmagunicha 6 oy mashq qildi. 9 Yang quvvati bilan u 16 yil mashq qildi va ichki kuchini taraqqi toptirdi. U ota-onasi uchun adolatni tiklash maqsadida katta yerga qaytishga qaror qildi. O'shanda besh asosiy sektalar
Vudanga yo'l olishdi. Biz Chang Chuysan va uning xotinini qidirdik. Sasunni topshirishdan bosh tortishdi. Rad javobini berishdi. Keyin o'zini o'zi o'ldirdi. Insusuchi? Yanada ahmoqroq ekan. Huasunni xotini oldiga borishini aytdi. Hechga ulgurmasdan bir tushirdi. Juda jahldor xotin ekan. Shundan keyin o'zini o'zi o'ldirdi. Demak, shaytonlar sektasining 4 ta ustozi sizlarga taslim bo'lish kerakmi? Xuddi shunday. Agar ular taslim bo'lishsa, ularga shafqat qilmagan bo'lardim. Hech qachon. Kim? Kim u? Kim deyapman? Kim bu ishni qildi? Ay, kimsan? Huasanni haqorat qilishga. Voy! O'zingni ko'rsat. Nima? Vudan 5-chi jangchisi hamda burgutlar qirolining qizini haqorat qilishga haddingiz sig'dimi? Sizlarni aynigan tuxum bilan mehmon qilaman. Istaysizlarmi? Singlim, sen Ming sektasi asosimisan? Bo'pti. Seni tiz cho'kishga va Ming sektasi elchisi Yang Xiaodan uzr so'rashga majbur qilaman. Menga kelsak, men past tabaqadanman. Eng befoyda xizmatkor. Agar ikkingiz shunchalik zo'r bo'lsangiz, qo'lingizdan kelsa meni tutingchi. Ortida qo'yinglar. To'xta! To'xta! To'xta deyapman senga. Bu kim bo'ldi? Sen kimsan? Nega menga yordam beryapsan? Singiljon, nega bunday qilyapsan? Ularga bas kela olmaysan-ku. Nega ularni jig'iga tegyapsan? Ular In xonim o'lgan bo'lsa ham uni haqorat qilishdi. Bu yaxshi emas. Demak, sen Yang Sao xizmatkor ekansan-da? Haliki men eng befoyda xizmatkorman. Men sunga qayt. Agar yana bu odamlarga duch kelsang, seni ushlab olishadi. Qaytib keta olmayman. Ishlarim bor. Qanday ishlaring bor? Voy. Juda g'alati ekansan-ku. Nima? Agar menga yordam bersang, so'roqqa tutishga haqqim bor deb o'ylaysanmi? Bilasanmi? Hamon o'zingni tanishtirmading. Men Chun Anyun. Senchi? Men Xiao Jiaoman. Menga yordam berding. Men senga shirinlik beraman. Ushla. Rahmat. Sen Min Do oqsoqollari kimga tansoqchi bo'lib xizmat qilishadi? Chun Anyun, qo'shquncha. Otamda 10 yildan ziyod xizmat qilding. Jang dunyosini boshqarish va qirollik dushmanlarini yo'q qilish uchun Samo qilichi va ajdar tig'ini keltirishga va'da bergan. Voy, yetib qopsan-ku. Bu yerdagilarning hammasi 6 ta sektani tajribali jangchilari. Yana senmisan? Men Quan Minchinga kirib olishni 3 yil poyladim. Min sektasi hukumatning dushmani ekan. Men 6 ta asosiy sektani bir-biriga gijgijladim. Keyin ularga hujum qildim. Bu foyda berdi. 10 yil Shaolin ichida bo'lding. Faqat Shaolin kitobi Cinkanni o'g'irlab kela olding, xolos. Hammas to'g'ri. Bor kuchim bilan harakat qilaman. Harakat qilish kerak emas, g'alaba qilish kerak. Tushundim. Tushunganing yaxshi. Yo'qol. Eshitdingmi? To'g'ri aytdi. Oyog'im, tiriklay qo'lga olinglar.
Bola qol. Uruni. Ur. Janursun, kuchli yigit ekan. Yosh qahramon, mendanmisan yoki 6 ta asosiy sektadanmi? Aftidan bu tartibsizlik sababchisi sen bo'lsang kerak. Hammani o'zaro urushishga majbur qilasan. Malikam, uni qo'yib yubora olmaymiz. Malikam. Ketinglar. Xo'p. U menga zarar bera olmaydi. Fikringcha, bu qizchani o'ldirmay qo'yib yuboramanmi? Yomon odam emassan. Yomonmanmi, yo'qmi, buni bila olmaysan. Do'stingni olib ket. O kuchli zaharlangan. So'nggi lahzalardan zavq olinglar. Ortlardan qo'ying. To'xtanglar. Malikam, bu odam kuchli ekan. U rejalarimizni barbod qilishi mumkin. Uni o'ldira olasanmi? Men nima qilishni bilaman. Qaron ustoz, nimalarni o'ylayapsan? Nega ustoz deyapsan? Sen meni qutqarding-ku. Aslida xaloskor deb chaqirmoqchi edim. Lekin bu seni qartib qo'yadi. Navqiron ustoz to'g'riroq bo'ladi. Unday dema. Sen kuchli zaharlangansan. Unda quvon, men tengga ketamiz. U yer eng xavfsiz joy. Shuningdek, elchi Yang Nuni ana va ablaqlarning rejasidan xabardor qilish kerak. Faqat Kuan Mintin, Min sektasi 6 ta asosiy sektalarga qarshi kurasha oladi. Judayam, so'qotib ketyapman. Singling bemor. Singlimni davolash uchun olib ketyapman. Senga bir narsa beraymi? Rahmat, akajon. Xonim, bo'yningizdagi nefrit. Mana buni aytyapsanmi? Bu toshni kichkinaligimda bir bola sovg'a qilgan. Ehtiyot bo'linglar. Biz Kuan Mintinga ketyapmiz. Sizlarchi? Biz Kuan Mintin tog'iga ketyapmiz.
Yo'limiz bir ekan. Balki birga ketarmiz. Yaxshi. Rahmat xonim. Indama. Men bo'pti. Qani. Navqiron ustoz. Haligacha ismingni bilmayman. Men ismim Chin Anyu. Singlimning ismi esa Chan Abao. Singlingga nima qilgan? Buni bilmayman. Sovqotib ketyapti. Opangiz yaralangan ko'rinadi. Biz mening shogirdlarimiz. Bizga mingchilar hujum qilishdi va yaralashdi. Ularni yenga olmaysizlar. Bekorga urinyapsizlar. Voy, boshim og'riyapti. Bu kasallik tufayli. Ustozim, singlingni davolashi mumkin. Tashakkur. Bizning tibbiyot ham yetarlicha samarador. Opa, tez orada 6-chi sektaga qo'shilamiz. Chang aka, tez orada yana ko'rishamiz. Anyu aka, ketishni istamaysanmi? Nima? Nima? Arabadaligimizda Ju xonimdan ko'z uzolmading-ku? Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap emas. Yurak amri. Arabakash, ketdik. Hop. Bu samo qilichi. Bu dang va emay jang olamni himoya qilib, yovuzlikni yo'qotadi degan umiddaman. Hurmatli katta sekta, biz kichik sekta sizlarga ergashamiz. Bu gal shaytonlar sektasini yengish uchun 6 ta sekta birlashdi. G'alaba qilishimiz shart. Vodang va Emeyning birlashuvchi jang natijasiga kuchli ta'sir qiladi. Birlashmog'imiz shart. Yovuzlikni baham jihat yo'q qilamiz. Men bilardim. Kuan Mingqing cho'qqisida elchi Yanxiaodan tashqari burgutlar qiroli Jang Xian va uchar ko'rshapalak Wei Xiao ham bor. Hatto ular bilan jang qilish ham juda ham og'ir, ha. Qo'rqadigan joyimiz yo'q. Ularning o'nlab odamlarini o'ldirdik. Lekin bizda ham jabrlanganlar bor. Bir kishi jarohat ham oldi. Ha. Xo'sh, nima qilamiz? Men yaxshiroq rejani tavsiya qilaman. Shaytonlar sektasini qirib tashlashimiz qolgan 6 sektaga katta yo'qotishlar keltiradi. Ha, bu aniq. Ha, bu aniq. Xo'sh, nima demoqchisizlar? Kelinglar, bunday qilamiz. 3 ta eng zo'r jangchiga hujum qilamiz. Shunda ularni osongina yengamiz. Qo'qsan hujummi? Ya'ni aytmoqchisizki, quloq solinglar. Jangchuy Sanning Jangji ismli o'g'li bor edi, yo'qolib qolgandi. U burgutlar qirolining nevarasi. Agar u paydo bo'lib qolsa, burgutlar qiroli uni tanimaydi. Jang Wujini qayerdan topamiz? Yoki unga o'xshab olaymiz? Jang Wujiga kim ham o'xshay oladi? Fikrimcha Qilichboz Sonning o'g'li eng yaxshi tanlov. Dada, bu yaxshi g'oya. Go'yoki to'g'ri yo'ldan sektalar yig'ilib, zarar keltirishni reja qilishyaptimi? Qo'ng'ir xotinimni qo'yib yubor. Ha, bu baqaloqning qonini ichmayman. Qilichni ber. Azizam, azizam, azizam. Ha,
qanday xushbo'y qizcha. Qoningni ichib qo'yaman. Ajoyib kung-fu. Jang aka. Ahvolingiz yaxshimi? Uni qochirib yubording. Qo'lga olinglar. Sen kimsan? Do'stmisan yoki dushmanmisan? Men hech kimman. Kechirasiz. To'xta. Sen oltita sektadan emassan. Ehtimol sen dushmanimiz. Shaytonlar sektasidandirsan. Shunaqami? Aslo yo'q. Nega kelding? Singlim bemor. Shoshilishim kerak. Kechirasiz. Xiao Zhao. Zahar kuchaymoqda. Bu tarafga, tezroq. Sabr qil. U sessionlardan bo'lsa kerak. Nega tirjayasan? O'zim, shunchaki ustoz qochib ketgan uchun kuldim, xolos. Bu gal 6 ta sekta Guan Min jinni o'rab olishdi. Hukumat ham mojaroga aralashgan. Nahotki, Qirol Yu Zhao Minning qizini jo'natibdi. Jang dunyosini boshqarish uchun. Burgut qiroli Elchi Yang Wei Xiao keldi. Ko'rganimdan xursandman. Bizga yordaming kerak. Bilishingiz shart. Qandaydir Zhao Ji bu yerga kelyapti. Uni o'ldirish kerak. Nega? Hozirgina 6 sekta majlisida bo'ldim. Ular Jang Wu Ji ga o'xshab olishmoqchi. Nomardlik. Nevaram o'lib ketgan. Qanday nomard usul? Juda ham nomard usul. Buyrug'imni eshitinglar. Kim Jang Wu Ji man desa, o'ldiringlar. Xo'p bo'ladi. Kimdir keldi. Xiao Zhao. Ha, menman. Yana senmisan? Bu ilohiy qo'l ta'siri. Zaharni davolatishim uchun joy bering, iltimos. Bir paytlar Jang Wuji ilohiy qo'ldan zarar ko'rgandi. Jang Fangsen ham yordam bera olmasdi. Sen nima qila olasan? Munozaraga vaqt yo'q. Yordam beringlar. Xiao Zhaoni tashlab ket va darhol ket. Uni tashlab keta olmayman. Qo'yib yubor uni, keyin ket. Bobojon. Men Wujiman. Rostan Wujimisan? Navqiron ustoz, tez bu yoqqa kel. Yur Navqiron ustoz.
Kuan Mintin'de 30 yıldan beri yaşayayım. Lekin bu mahfi konanı bilmesekken mi? Seocao aslıda kim? O yetim kız. 7 yıl evvel onu kutkarıp olgandım. Devar ortada nima bor? Sektanın taqiqlangan xonasi bo'lish kerak. Men sektasi rahbaridan boshqa odam kirsa o'ldiriladi. Devorni buzsak ham kira olmaymizmi? Ha. Qayerdamiz? Bu Kuan Min'nin taqiqlangan xonasi. Faqat Min sektasining rahbari bu yerga kira oladi. Buni qayerdan bilasan? Oyim bu yerda 10 yil yashagan. Tasodifan topgan. Bu haqda hech kimga aytmagan. Mendan tashqari albatta. Hech qachon bu yerga kirmaganman. Hech qachon. U yerdan chiqish yo'li bormi? Bilmayman. Bo'pti. Qidirib ko'ramiz. Ketdik. Muhim xabar. Ular hujumga o'tishdi. Juda ham ko'pchilik ular. To'xtatib qola olmaymiz. Burgut qiroli, aralashmog'imiz kerak. Dog'dan tushamiz. 5 ta bayroq ostida 6 ta sekta bilan jang qilamiz. Orqaga chekinsak, bu yerni himoya qila olmaymiz. Ha. Bu sektamiz uchun oxirgi jang bo'ladi. Min sektasining muqaddas olovi biz bilan birga g'oyib bo'lmasin. Bu muammoni yechimi bor. Chengkun, qachon rohibga aylanding? 10 yil avval katta rohib Kanven qo'lida o'qidim. Buddaviy ismim Yansan. Tog' etagida jang ketmoqda. Kuan Min senga qanday kelding? Yan Tian Tianning boshdan tashqari, Kuan Min Tin taqiqlangan xonasiga faqat men kirganman. Sen o'lishing kerak. Hamma ishni o'z vaqti bor. Bu yerda ikkingizdan tashqari kuchli jangchi faqat Burgut qiroli. 6 sektada taniqli jangchilar ko'p. Halok bo'lishingiz aniq. Kung Fu'ni unuting. Muqaddas olovni o'chiring va Min sektasi haqida bir umrga unuting. Shunda ehtimol hayotingizni saqlab qolasiz. Sen birinchi bo'lib olasan. İlohiy qo'l noxush uslub, to'g'rimi? Ularga tegmanglar. İlohiy qo'l zahari ularning kuchini sindiradi. Tezda 6 ta asosiy sekta yetib keladi. Ular o'zlari hal qilishadi. Ketdik. Bu yerdan chiqib bo'lmaydi menimcha. Senga nima bo'ldi? Shirinlik yeyapman. Ketdik. Zahar ta'sir qilyapti. Menga indama. Quvvatingni sarflama. Hozir chiqish yo'lini topish muhim. Havo bir tek soqyapti. Chiqish yo'li bo'lish kerak. Kutib tur. Ha.
kimning suyaklari? Balki mana bu uning kimligiga ishora qilar. Yura qol. Yan Tintian. Min sektasining 33-chi rahbari. Zolim hukumatga qarshi kurashga qasam ichdi. Muqaddas olovni qaytarish befoyda. Я бесполезен. Моя жена блудница. Чин Кун, любовник моей жены. Бонем отца! Bilaman, umrim qisqa bo'ladi. Men samo va yer o'rtasida 7 zina yasadim. Mendan keyin o'rinbosarim Si Siun sektaga yangi rahbar bo'ladi. Samo va yer surilishining 3-chi darajasi eshikni ochishga yordam beradi. Muallif Yan Tin Tian. Bu yozuvni o'qib bo'lmaydi. Bu nima? Men o'qiy olaman. Tepada samo va yer surilishi deb yozilgan. Uni o'rgana olasanmi? Xiao Zhao, ularni o'qib ber. Birinchi bosqich. İkinci baskıç. Bu üçüncü baskıç mahorati. Oddiy odam uchun 20 yil kerak bo'ladi. Mahoratli kishiga 10 yil havoda ucha olish imkoni bo'lgan oliy baskıçını egallash uchun. Yan Xiao hamda Wei Xiao, o'zingizni o'ldiring. Bugun sektangizga barham beramiz. Agar shayton bilan urushadigan erkaklar bo'lsangiz, sharaf bilan o'linglar. Yovuz xotin. Men Burgut qiroli. Hammangizga kuchim yetadi. Yakkama-yakka urushasizlarmi? Yaxshi, men boraman. Sizlar esa birinchi bo'lib jang qiling. Olg'a, olg'a, jang qiling. Biz birinchi bo'lamiz. Olg'a. Xiao Zhao, 6-chi bosqichga egalladim. Jarohatingni tuzata olaman. Navqiron ustoz, mendan xavotir olma. 7-chi bosqichni o'rgan. Menga chalg'ima. Xiao Zhao. Xiao Zhao. Thank you.
Сяо Чао. Ахвалин яхшима? Нам крон устас, нама болта? Само ва ер сурлиши. Душманин куватыны кайтарып, уны кайты юнатрады. Хатта хучумны кайтарады. Мен захарны сендан алып, ян рахбары сүйегеге юналтырдым. Бу мочиса. Нам крон устас. Demak, 6-bosqichni egallagan odam hech qachon mag'lub bo'lmasligi rost ekanda. 6-bosqich yetarli. Menga 7-chisi kerak emas. Yur, bu yerdan ketamiz. 6 sekta Kuan Mintingga hujum qilishdi. Ularni to'xtatishim kerak. Navbatdagi Sun Yong Chao hamda bu danglik 4 ta jangchi Burgut qiroli bilan jang qiladi. Hujum qil. Yaxshi, tan olaman. Durrangni tan olaman. Burgut qiroli, sen jangchisan. Vazifani murakkablashtirma. Shunchaki o'zingni o'ldir. Qariya, biz ham hayotimizni keskinlashtirishni istamaymiz. Bo'la qol, o'zingni o'ldir. U holda hammamiz birga hujum qilamiz va shaytonlarni o'ldiramiz. Keyin esa muqaddas olovni o'chiramiz. Bo'pti, sizlar oldinda, biz esa orqada. Men Yansayni o'ldiraman. Men esa boyligini olaman. Hamda qizlarini ham. Сяо Чао. Уларга қарап тур. Кеча қочиб кетиб, бугун келишга журат қилдинг. Кеча. Сен Мин сектаси азосимисан? Йўқ. Мен 6та секта ҳукумат жосусининг гижгижлаши билан Куан Минтинга ҳужум қилганини биламан. Қаҳрамонлар ўзаро урушади. Ҳукумат билан жанг қилмайди. Илтимос, кўзингизни очинг. Qani josus? U josusmi yoki sen? Ayta qol, ha? Josus bu. Shaolinlik Yuan Jin. Uning asli ismi esa Chen Kundor. Ametafo. Yuan Jin shaytonlar bilan urushda g'oyib bo'lgan. Sen esa unga tuhmat qilyapsan. O'zim ko'rdim. U malika bilan birga buni reja qilishdi. Min hamda 6 sekta bir-birlarini yo'q qilishadi. Ular esa qolganlarni yo'q qilishadi. Bu bari rejalashtirilgan. Navqiron ustoz, zahar kuchaymoqda. Yigitcha, minlardan emasmisan? Shunday bo'lsa seni hoziroq o'ldiraman. Ha. Hoy, ikkita to'ng'iz. Ovozingizni o'chiring. Aks holda sizlarni qovurib tashlayman. Singiljon, o'zi qiltiriqqina ekansan. Akangni o'ldirsam, seni Huoshanga olib ketaman. Seni mana bunga o'xshagan chiroyli va baqaloq qilib qo'yaman, nima deysan? U nima qilyapti? Voy, senam, soqotib ketdingmi? Soqotib ketyapmiz. Oqsoqollar, nafasingizni nazorat qiling. Ahvolingiz yaxshimi? Biz juda charchadik. Charchadik. Nega yigitcha kelgach to'xtab qoldinglar? Agar uni yenga olmasanglar, menga yo'l beringlar. Kunsin,
Katta og'a, Shaolin sharafini himoya qilishga ruxsat ber. Ustoz, Shaolinda bajahl rohi bor ekan. Uning uslubi ajdaho tirnog'i, himoyada ham, hujumda ham yengilmasdir. U odamlarni o'ldirmaslik uchun o'zini bog'lab qo'ygan. Voy, bolakay. Isming ayt. Chin Anyu. Sen bilan kurashmayman. Chin Anyu, agar senga quloq solishimizni istasang, agar min sektasidan bo'lmasang, avval bizni mag'lub et. Aks holda quloq solmaymiz. Meni kechiringlar. Nega bu yigit min sektasiga yordam berishga urinyapti? Menimcha uni noto'g'ri tushundik. Navqiron ustoz qarshilik qilmayapti. Sabr qil. U kun senning harakatlarini aniq ko'rib olmoqchi. Urushasanmi yoki berkin machoq o'ynaysanmi? Bo'pti. Boshlaymiz. Yaxshi. Ajdaho tirnog'i uslubimni o'rganding. Tashakkur. Men yutqazdim. Hurmat bajo keltiraman. Katta og'a. Men Shaolinga yordam bera olmayman. Kechirasiz. Qani ko'ramiz. Emey qilichi uslubini ham o'rgana olarmikansan? U otamni o'ldirgan. Lekin uni yaralay olmayman. Aks holda mojaro chuqurlashib ketadi. Nima qilsam ekan? Agar qurolni ishlatmasang ham shafqat kutma. Malika, to'g'ri yo'lga boshlang. Qurolingdan qat'i nazar. Samo qilichini yenga olmaysan. Ko'p gapiryapsiz. Menga yordam berasan. Yerga qo'y. Ustoz! Qo'y yubor. Opa! Ustoz! Uni o'ldiring! Meni kechirasiz. Ustoz!
Malika, minnatdorman. Xonim, qilichni ustozingizga topshiring, iltimos. Ovozingni o'chir. Ustozga quloq solmasang, o'smaysan. Bu Navqiron ustoz Min sektasi uchun jasorat bilan kurashdi va yaralandi. Agar jang qilishni istasanglar, javob berishga doim tayyormiz. Ketamiz. Bo'linglar, ketamiz. Qani? Bo'linglar, ketamiz. Ketdik. Qani? Oy, mayli ketamiz. Ketdik. Ketdik. Qani, tezroq. Ustozim Seng Fang bu dorini yasagan. Tashqi jarohatlarga juda yaxshi foyda beradi. Qonni tez to'xtatadi. Bu zahar bo'lsa-chi? Wu Dang shogirdlari aslo aldamaydi. O'rshapalaklar qiroli. Navqiron ustoz, Navqiron ustoz. Meni ikkinchi amakim menga zarar bermaydi. Wu Jimsan. Rostdan Wu Jimsan? Ha, ikkinchi amakim. Katta bo'lib qopsan. Seni tanimadim. Yetakchi, Wu Ji tirik ekan. Yo, u tirik. Qadrdon amakilarim. Buyuk ustoz, yaxshimi? U sog'omon. Seni juda sog'ingan. Imkon bo'lsa, uni ziyorat qil. Albatta. Nav
qurun ustoz. Uji. Uji. Uji qurun ustoz. Uji. Uji. Ketamiz. Aks holda bizni min sektasi bilan kelishib olgan deb o'ylashadi. Iltimos, Vujiga g'amxo'rlik qilinglar, iltimos. Min sektasi abadiy. Min sektasi abadiy. Min sektasi abadiy. Vuji, Vuji. Mening nabiram. Vaqtida yetib kela olmadim. Bobomga jiddiy zarar yetkazdim. Bariga men aybdorman. Yo'q, hech qisi yo'q. Bobong hali yashaydi, yashaydi. Navqiron ustoz. Nihoyat uyg'onibsiz. 3 kechayu 3 kunda uxladingiz o'zi ham. Mana, suv iching. Navqiron ustoz Jao, iltimos min sektasiga yordam bering. Imkonim bo'lsa albatta yordam beraman. Navqiron ustoz Jao juda kamtar. Biz sizni min sektasining 34-chi rahbari etib tan olishga rozimiz. Iltimos, o'rningizdan turing. Bobojon. Rahbar turishni buyurdi. Yangi rahbar buyrug'ini bajaramiz. Oradan bir oy o'tdi. Ustoz hammamizni hamma vaqt himoya qiladi. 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 Elchi Yao, nima gap? Xabarchining aytishicha, shu atrofda Vudan qilichbozi topilibdi. Qattiq yaralangan emish, uning tanasi falajlangan. Oltinchi amaki. Nima bo'ldi? Akalarimni ushlab olishdi. Safar vaqtida butun tanamiz kuchsizlanganini his qildik. Bizni aniq zaharlashgan. To'satdan ikki kishi, Amao va Akao paydo bo'ldi. Amao menga hujum qildi. Hamma joyimni sindirdi. Oltinchi amaki, xotirjam bo'ling. Sizni davolaydigan tabibni topaman. Oltinchi amaki. Bular hukumat odamlari ekani aniq. O'sha kuni Malikaning aytgani esingdami? Ular ortidan Lilyu qarorgohiga borgandik. Bu yerga yaqin joyda. Lilyu qarorgohimi? Xiaojao. Oltinchi amakimga g'amxo'rlik qil. Ustozim bugun sizlarni kutgandi. Uy ishlari bilan ketdi. Sizlarni kutib olishni buyurdi. Marhamat.
Kiraveringlar. Mehmonimiz bo'ling. Ustozim hademay kelib qoladi. Agar kelishimizni kutgan bo'lsa, nega qarorgohdan ketib qolgan? Muashan yoqilsin. Kunlun yok qilinsin. Mindagilar o'ldirilsin. Avval seni o'ldiraman. Qochamiz, bobojon. Hocayin, rang va kitsiz kukun. Qonga tushganidan keyin ichki quvvatimni to'sib qo'ydi. Kuchsizlanib qoldim. Aftidan bu zahar edi. Men ham shuni his qilyapman. Navqiron ustoz, endi nima qilamiz? Uji, ular zaharlanishgan. Xuddi akalarim kabi. Boshqa yo'limiz yo'q. Malikani oldiga borib, ziddi zahar so'rashimiz kerak. Zavjo, ularga g'amxo'rlik qil. Navqiron ustoz, samo va yer surilishidan zaharni yo'qotish uchun foydalansa bo'ladimi? U ichki jarohatlar uchun zaharlanish emas. Navqiron xo'jayin, xavotir olma. Ularning himoyasi uchun jonimni ham tikaman. Men tezda qaytaman. Ustozjon, seni yana ko'raman deb o'ylamagandim. Makir hiylang ko'p. Seni o'ldirishimdan qo'rqmaysanmi? Navqiron ustozjon, zaifa ayolni bezovta qilmaydi. Sen zaifa ayol emassan. Sen Suyan Minni ikkinchi oqsoqolini ham nog'orangga o'ynatyapsan, ammo u akauni ham. Sen qaysi malikasan? Men Min Timur bo'laman. Otam qirol Ruyan. Mening xitoycha ismim Jao Ming. Demak, muhim odam ekansan. Sen ham oddiy odam emassan. Yo'q joydan paydo bo'lib shunday qahramonga aylanding. Men muxolif sektasi rahbari bo'lding. Ziddi zahar ber. Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Ziddi zaharni bekorga bermayman. Avval ish bo'yicha gaplashaylik. Gaplashadigan gapimiz yo'q. Tortib olasanmi? Seni yenga olmayman. Ma, ol. Aldoqcha. Men aldabsan-ku. Albatta aldadim. Seni yenga olmayman, ammo ziddi zaharni ham bera olmayman. Ziddi zahari ber. Qulfni och. Ziddi zahar qo'lingda shekilli. Qulf faqat tashqaridan ochiladi. Bilan olishga majbur qilma.
Yaxshi. Agar men bu yerda aziyat cheksam, qalliging ham azob chekadi. Ko'ramiz, kim ko'proq aziyat chekarkan. Bu nima deganing? Odamlarim, kichkina dugonang va uning hamrohlarini ushlab olishdi. Mejus ularni qo'yib yubormaydi. Beshavqat ekansan. Ha? Qani haligi odamlar? Nega g'oyib bo'lishdi? Ular yaralangan yoki zaharlanishgan. Adolat qaror topdi. Nihoyat ularni o'ldira olamiz. Xiao Zhao. Katta opa Mejus, siz ham safarga chiqdingizmi? Xo'jayinim ulbul sotib olgani ketganda tezda qaytib keladi. Shu bolani opamiz o'ldirgandi, to'g'rimi? O'ldirgandi? Ustozimiz tirik. Baxtli, taxtli bo'lib yuribdi. Ishonmasangiz, biroz kutib turing. Ustoz, unga quloq solmang. Tilingni sug'rib olaman hozir. Tilimni sug'rib olasan? O'zingni tiling yo'qmi? Urushish kerak bo'lsa, Mejuzning o'zi bilan urushaman, sen bilan emas. 3 marta, xo'pmi? U biz uchun vaqtdan yutmoqchi, qoyil. Uni past baholagan ekanman. O'lishni istasang, mayli, rostman. Ustoz, o'libdi. O'lganim yo'q. Nima istaysan? Endi gaplashamizmi? Aytaver. To'g'risini aytsam, hali nima qilishni o'ylab ko'rmadim. Senga zidda zahar berdim. Aslida senga yana bir narsa bermoqchiman. Ustoz inning jarohati uchun yasalgan. Sen nima taklif qila olasan? Agar davom etsa, o'lib qolasan. Sendan qo'rqmayman. Davom etamiz. Ko'z oldingda o'laman. Qo'yib yuborgin kelmayaptimi? Meni qo'yib yubor. Bo'pti. Agar uchta ishni qilishga va'da bersang, senga boshqa zidda zahar berib qo'yib yuboraman. Qanday? Hali o'ylab ko'rmadim. O'zingni o'ldir demayman. Haqoratli ishlarni ham buyurmayman. Va'da berasanmi? Ha. Men hali tirikman.
Navqiron ustoz. Barakalla. Men harakat qildim. Bobojon, zidda zahar olib keldim. Xo'jayin, u qalbaki bo'lishi mumkinmi? O'zim tatib ko'rdim. Haqiqiysi. Qanday qo'lga kiritding? Ayollar bilan til topishni bilish lozim. Xavotir olmanglar. Yaqinlashma. Ustozga zarar qilma. Quloq solinglar. Hukumat kuchli bir jangchini 6 sekta rahbarlarini o'ldirishga jo'natgan. Vodanga hujum qilishgan. 6-chi makim jiddiy jarohatlangan. Yana 4 kishi dushman qo'liga tushgan. Ehtiyot bo'linglar. Opa! Sal qolsa uni o'ldirib qo'yarding. Uning maqsadlari yomon, niyati yovuz. Rahbarjon, yaxshi niyatlaringni qabul qildik. Ketdik. Xo'p. Ustoz, ustoz. Bo'jayin, zidda zahar haqiqiy ekan, kuchimiz tiklandi. 6-chi amakimni zaharlagan odam Shaolin usullarini qo'llagan. Shaolinga boramiz. Katta rohibdan so'raymiz. Ha. Bexavotir joy topinglar. Ichki quvvatimni tiklashim kerak. Yaxshi. Joyimiz ko'p. Sizlarni mehmonga chaqiramiz. Qonshida kelyapti. Kimning qo'lidan keladi? Shaolinga kuchi yetadigan bormi? Avvalo Shaolin, keyin Vudan. Min sektasi dunyoga hukmronlik qiladi. Ular Min sektasiga zarar qilishmoqchi. Bu hukumat odamlari. Buyuk ustoz. Buyuk ustoz Jang. Buyuk ustoz Jang. Men Shaolindan keldim. Shaolinga nimadir bo'ldimi? Hammalarini o'ldirishdi. 72 ta kitob musodara qilindi. Faqat men omon qoldim. O'tinaman, bizga yordam bering. Falokat yuz beribdi. Falokat bu bilan tugamaydi. Kichigi rohib, nega meni o'ldirmoqchi bo'lding? Jingshu! Buyuk ustoz, sizni kimdir o'ldirmoqchi ekanini bilib qoldim, shuning uchun keldim. Ha, baxtimga uni to'xtatib qoldim. Aybdorsan. Buyuk ustoz, meni foydam tegmaydi. Og'alarimni himoya qila olmadim. Buyuk ustoz, endi kech. Hukumat meni buyuk qahramon qiladi. Va buyuk orom bilan taqdirlaydi. Vudangda sen o'lmas ekansan, otam rahbar bo'la olmaydi. Men qancha kutishim kerak unda? Noto'g'ri.
Samo irodasini rad etib bo'lmaydi. Seniki bo'lmagan narsani olib bo'lmaydi. Jin shu. Men Jang Wuji, Min sektasi rahbari, Wu Dangga hurmat bajo keltiraman. Jang Wuji. Shogirdimning ismi ham Jang Wuji. Lekin o'lganiga ancha bo'ldi. Buyuk ustoz Jang, darrov ayta qolaman. Hukumat sizni eng yaxshi kung fu ustozi sifatida yuqori baholaydi. Jang dunyosini birlashtirishingizni istayman. Uchta eng yaxshi shogirdingiz sizni Datuda kutmoqda. Janob In Amao bilan urushdi. U beshafqatlik qildi va to'satdan suyagini sindirib qo'ydi. Meni ma'zur tutasiz. Shogirdlarim uyingizda bo'lsa, hammasi hal bo'libdi. Darhol ketinglar. Agar Wudang, Amao va Akaoni mag'lub qilsa, albatta ketamiz. Zo'ravonlik ishlatish shart emas. Buyuk ustoz, quvg'in qilinganlar shogirdi. Buyuk ustoz. Men Wujiman. Wuji? Tirikmisan? Wuji? Men omon qoldim. Va har kuni ustozim kitoblarini o'qidim. Hammasini o'qidim. Yaxshi. Juda yaxshi. Choysanning o'g'li. Wuji. Shunchalik uyatsizmisan? Ustozni, ustozim deyapsanmi? Bu yaxshi emas. Mening otam Jang Chuysan, buyuk ustozni 3-chi shogirdi. Kim man o'shanda? Bugun Wudang Amao va Akao bilan urushadi. Wuji, menga talab qo'yapsanmi? Unutma, menga 3 narsani va'da qilgansan. 3 va'dam esimda. Bugun birinchisini bajar. Avval o'rgangan kung fu usullaridan foydalanma. Yaxshi. Ustoz, menga usul ko'rsating. Barmoq usuli.
Oltinchi amakimni sen yaralagan ekansan-da. Uning kungfusi rasvo, o'zi aybdor. Salom senga, Janshinjin. Vaqtida keldingiz. Bugun Wu Dang uchun buyuk kun. Wu Ji bolam qaytib keldi. Wuji kung-fu'ning mahoratli ustasi. U 9 yan quvvatini o'zlashtiribdi. Kung-fu bo'yicha hammaga pas kela oladi. Kama kim tortgan azoblarni totib ko'r. Samo qilichi. Mejus Datuga ketmoqda. Demak sizlar Nankunye ekansiz, qilich sohibi. Bu ismni unutganman. Ustoz Jang, siz kung-fu ko'rsating. Xo'jayin, unda samo qilichi bor. U Meijuedan ancha kuchli, ehtiyot bo'l. Buyuk ustoz, menga o'rgating. Sen hammasini bilasan. Hamma taytzi harakatlarini unut. Qilich ichidagi quvvatdan foydalan. Esladim. Esingdami? Hammasini unutdim. Xiao Zhou. La bay. Navqiron ustoz. Samo qilichi mag'lub bo'lmaydi. Menda faqat mana shu bor. Uni qilich kabi ishlataman. Ajdaho tog'a. Thank you.
jang uchun rahmat. Уджи! Jang Vujinga ishoninglar. Men samo va yer surilishidan foydalanaman. Miss Jo krasivaya. Ya всегда буду твоей. Elif, qana haligi yoqimtoy dugonang? Men ham chiroyliman. Menga 3 ta narsani va'da bergansan. 3-uchinchisi. Sen Jouji Rouga uylana olmaysan. Min sektasi rahbari Jang Vujiman. Endi men onamning vakiliman. Sekta rahbariman. Bugundan boshlab Jouji Rou MA sektasi rahbari bo'ladi. Qizingiz otasiga ajdaho tig'ini sovg'a qiladi.